O'zbekiston energetik buhronni boshdan kechirayotgani aytilmoqda. Yangi yil arafasida bir muddat berilgan svet va gazda yana uzilishlar boshlangan. Qashqadaryo viloyatining 7 tumani va 1 shahrida elektr butkul o'chdi. Energetika vaziri Alisher Sultonov zudlik bilan Qashqadaryoga uchdi. Elektr yo'qligi insoniy fojialar yoqasiga olib kelayotgani aytilmoqda. Mayli, bizlarki uylarmiz balkim muzlabda, o'lishdan qo'rqmaymiz. Faqat bola chaqaga rahmlaring kelsin. O'zbekistonda kuzatilayotgan anomal qish manzarasida butun mamlakat bo'ylab elektr energiyasida uzilishlar ro'y bermoqda. 8-yanvarga kelib Talimarjon issiqlik elektr stansiyasidagi har birining quvvati 450 megavatt bo'lgan ikkita energiya blokni to'xtaganligi sababli Qashqadaryo viloyatidagi Shahrisabz shahri, Qamashi, Yakkabog', Shahrisabz, Kitob, Chiroqchi, G'uzor, Nishon tumanlari elektr ta'minotidan to'liq uzilgan. Energetika vaziri Alisher Sultonov boshchiligidagi mutaxassislar mazkur stansiyaga uchib ketgan. Gazeta UZ maqolasidan ma'lum bo'lishicha, Qashqadaryoning 8 hududini to'ksiz qoldirgan uzilishlar aynan Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgach ishga tushirilgan bloklar ishdan chiqqach ro'y bergan. Janubiy Koreyaning Daewoo va Hyundai kompaniyalari 2016 va 2017 yillari foydalanishga topshirgan ikkita bug' gaz moslamasi ishdan chiqqan. 2004 yilda ishga tushirilgan energiya blok ishlashda davom etmoqda. Eski va yangi O'zbekiston o'rtasida keskin qarama-qarshilik deb yozdi Twitter foydalanuvchisi. Joylardagi muammolar Talimarjondagi issiqlik elektrostansiyasida avariya bo'lishidan oldin kuzatila boshlagandi. 2020 yilning 16 dekabr kuni Qashqadaryoning Chiroqchi tumanidan video olgan fuqaro 2 oydan beri chiroqsiz o'tirganini aytgan. Vazir va mutasaddilarga ishonch bildirmasligini aytgan bu shaxs to'g'ridan-to'g'ri prezident Shavkat Mirziyoyevga muammoni tushuntirgan. Chunki bulardan tolk yo'qda, bulardan najot yo'qda. Qilsangiz qiladigan bo'ling, qilmasangiz qilmaydigan bo'lasiz. Shaxsan shu gaplarim siz uchun, hurmatli prezident. Mana ko'ryapsizmi, svet yo'q. Endi qarang. Mana bitta uyda isitib olguncha ichimiz kuyib ketyapti. Mana yotishni qarang bolalarni mana. Bir xonani mana bitta xonada yotibmiz mana. Mana. Endi bitta xonani isitib olguncha onamizni ko'rib ketamiz. Insof kerak, bitta er xotinlik yo'qmi, bitta dars qilmaydimi, bitta ovqat yemaydimi bular? Chiroqchilik fuqaroning murojaatini Facebook tarmog'ida mingdan ortiq odam o'z sahifasida bo'lishgan. U chiroq so'rab qilgan murojaatlarning hammasiga bo'ladi deb javob olayotgani, ammo natijada svet kelmayotganini aytgan. Videodagi odam anomal sovuq sharoitida yashab turgan xonalari qanday holatga kelib qolganini ko'rsatgan. Muzni qarang, muzni. Mana bular muz bo'lar, qarang. Ochilmay qolgan, muzlab qolgan. Sal bir qo'rqinglar, ozgina. Mayli, bizlarki o'lib qolarmiz balkim muzlab. Naryoqda qanaqa qilib qutulasizlar bizlardan, ha? Mayli, bizlarki uylarmiz balkim muzlabda, o'lishdan qo'rqmaymiz. Faqat bola chaqaga rahmlaring kelsin. Mirziyoyev bu. Kecha navarayiz to'g'ldi. Said opam tug'dimi? Bitta o'g'ilchali chaqaloqli bo'ldingiz, to'g'rimi? O'shalarni o'shanday bola bizaniki ham. Siz qancha biz suyundikmi sizni navarayiz bo'ldi deb? Bizani ham bolalarimizni o'ylang siz ham ozgina. Bu kabi murojaatlar ijtimoiy tarmoqlarda ko'paygan. Uyalmaysizmi deb yozadi Rishtondan Dima Qayum. Elektrda uzilishlar ortidan elektr tarmoqlari rahbariyatiga qo'ng'iroqlar ko'paygan. Ayrim rahbarlar shikoyatlar dastasidan ishlab turgan raqamini almashtirishiga to'g'ri kelayotgani haqida Kunuzning Andijondagi muxbiri Elmurod Ermatov yozdi. Vodiydagi viloyat elektroset boshlig'iga telefon qildim. Rahbar raqamni o'zgartirgan. Raqamni yaqinda olgan chustlik yigit dot devordi. Aka jonga tegdi. Kuniga kamida 50 ta odam telefon qilib so'kinadi. Chiroyli nomer deb olgandim deb yozdi Ermatov. Elektr tizimidagi uzilishlar shifoxonalar faoliyatiga ham salbiy ta'sir qilayotgani aytilmoqda. Payariq tumanidan BBC'ga kelib tushgan video xabardan tuman bosh shifoxonasi chiroqsiz qolganini ko'rish mumkin. Butun boshli Payariq tuman tibbiyot birlashmasi reanimatsiya bo'limida elektr energiyasi yo'q. Bu bitta bo'limda emas, butun boshli tibbiyot birlashmasida yo'q. Reanimatsiyada qanchadan qancha bemorlar og'ir ahvolda, qancha odam hayotdan mahrum bo'ladi bunaqa ahvolda, xirurgiyada, reanimatsiyada yotganlar.
Reanimatsiyada yotgan bemorlarning yaqinlari og'ir ahvoldagi bemorning hayotini saqlab qolish uchun elektr bilan ta'minlash uchun ko'chma mini elektr ishlab chiqaruvchi uskuna olib kelishiga to'g'ri kelgan. Namangan tumanining Toshbuloq shaharchasida tish doktorlari chiroq yo'qligidan telefonning yorug'ida ishlashga to'g'ri kelayotganini aytishgan. Namangan tumani Toshbuloq shaharchasida 6-chi marta bugun sitochi bankdan kreditlarimiz bor, shuning uchun ana kanallarni yopib ishlayapmiz. Tanjoringiz sog' bo'lsin. Bularda mutasaddilarga iltimos qilamiz, yordam berishlarini so'raymiz. Sitoch masalasini nazorat qilib Shavkat Mirziyoyev 2016 yil noyabr oyida prezidentlikka saylanishidan oldin mamlakatdagi gaz va elektr energiyasi muammosini hal qilishini va'da bergandi. Oradan roppa-rosa 4 yil o'tib, 2020 yilning noyabr oyida O'zbekiston energetika vaziri Alisher Sultonov SSSR zamonidan keyin O'zbekiston energetika tizimi ham ma'nan ham jismonan eskirganini aytdi. Alisher Sultonovning Alter Ego YouTube kanaliga aytishicha, yangi elektr stansiyasini barpo etishga 3 yil kerak bo'ladi. Biroq vazir aynan yangi qurib bitkazilgan energiya bloklar ishdan chiqayotgani borasida hozircha izoh bermagan. Mutasaddilar O'zbekistonda atom elektr stansiyasining qurilishi muammoga barham berishi mumkinligini uqtirishadi. Biroq Talimarjondagi yangi ishga tushirilgan bloklarning ishdan chiqishi va umuman so'nggi vaqtlarda O'zbekistonda yangi qurilgan inshootlarning sifatsiz chiqayotgani odamlarda AES qurilishiga ishonchsizlikni oshirgan va yanada xavotirga solgan. Rasmiylar energiya tizimidagi bo'hrondan chiqish yo'lini ko'rsatolmayotgan bir pallada O'zbekistondagi yirik nashrlardan biri Kun.uz bor ilinch sovuqning chekinishi va havoning ilishi deb yozdi. O'zgidromet 9-12 yanvardan boshlab O'zbekistondagi anomal sovuq chekinib, kunlar biroz ilishini aytgan.